Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Yashab bo'lmas quvnoq har dam, tushmog'i bor boshingga g'am, qilib ketar shu chog' alam, bo'lmasa bir yelkadoshing. Ne qilmog'ing bilmay shoshib, qolgaydirsan boshing qashib, qayg'ung battar ketar oshib, bo'lmasa bir yelkadoshing. Nag'masi ko'p bu hayotni, ayamaydi odamzodni, chekasan ko'p ohi dodni, bo'lmasa bir yelkadoshing. Tinglamaydi kimsa so'zing, tortasan g'am yolg'iz o'zing, jiqqa yoshga to'lar ko'zing, bo'lmasa bir yelkadoshing. Nur Muhammad topolmay yo'l, bo'lar bag'ring qaqragan cho'l, kimlar kelib uzatar qo'l, bo'lmasa bir yelkadoshing. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.